Andijon shahrining Boston mahallasida joylashgan doktor Jalilov klinikasiga har kuni bolasini uzoq-uzoqlardan olib kelgan, ko'zlari yuzlaridan besaranjomligi ko'rinib turgan, lekin umidi o'lmagan ko'plab onalarni ko'rasiz. Doktor Jalilov klinikasida bosh miyaning tuzilmali muammolari, kistalari, chandiqlari, mikrotsefaliya, gidrotsefaliya kasalliklari, bosh miyaning insultdan keyingi buzilishlari, insult profilaktikasi va insult oldi asoratlari, shuningdek, qandli diabet kasalliklari, uning bosh miya va organlarga keltirayotgan asoratlari, jigar sirrozi va sirroz oldi kasalliklari sifatli davolanadi hamda tejamkor turmush tarzi orqali o'z laboratoriyalarida ishlab chiqarilgan litsenziyalangan shifobaxsh dorilar orqali barcha kasalliklarga muolajalar olib boriladi. Manzil Andijon shahri Boston dahasi eski g'ishtxona bekati. Mo'ljal Registon choyxonasi. Telefonlar 99 kodi bilan 325 17 80, 93 kodi bilan 780 50 97, 99 kodi bilan 325 24 50, 93 kodi bilan 415 60 42, 94 kodi bilan 564 96 01. Doktor Jalilov klinikasiga marhamat qiling. 14-chi Aprel 2023 yil sog'lom turmush klinikamiz doktor Jalilovni qabuliga navbatdagi bemorimiz Muhabbatxon bizni klinikamizga gidrotsefaliya diagnozidan kelishgan. Muntazam davolanishadi. Hozir yaxshi o'zgarishlar bor. Onalardan eshitamiz. Assalomu alaykum, marhamat. Men Muhabbatxon onasiman. Mana 2021 yildan beri shu sog'lom turmush klinikasiga kelib davolanamiz. Xudoga shukr, o'zgarishlar katta, bosh kichrayib. Mana sudurgilari umuman yo'q. Dorilarimiz mana dozadan pasayib, yaxshi tarafga o'zgaryapti. Xudoga shukr, rahmat doktor Jalilovga. Mana 2021 yildan beri oldin 1 oyda kelardik, keyin 2 oyda, keyin mana 6 oyda keldik. Mana endi mana 9 oyda kelasizlar deyapti hozir. Bizni klinikamizga kelishlardan qayerdan davolangansizlar? Oldin o'zimizni nevropatologiya ko'rsatganmiz. Qo'qonda? Qo'qonda. Natija bo'lmay, keyin boshqa nimalarda albatan chiqishlar orqali shu yerda topib kelganmiz 2021 yil. 2021 yildan beri shu yerga hozir qaratyapti muntazam. Rahmat doktor Jalilovga shunchalik qarab yaxshi berganiga. Sudurgilari qanchada bir bo'lardi? Bir yilda bir marta bo'lgan. Keyin oxirgi martasi sudurgi bermasdan bir kun oldin kelganmiz. Og'irroq bo'ldi kelganmizda, keyin bitta bir hafta lejeniyani qilib 2021 yil, keyin ketganmiz. Aki shu oyma-oy ko'rinib ketib turamiz lejeniyasini yozdirib. Faqat uyda davolanasizlar. Uyda davolanasiz. Qizingizni boshini aylanasiz, necha edi birinchi kelganingizda? Bosh aylanamiz 50dan oshiq edi. Hozirchi? Hozir 47ga tushdi. O'smayapti. Yo'q, o'smayapti. Bu peshona do'y sog'alasi chiqqan edi. Peshona do'y sog'alari. Yonga qarangchi, yonga. Menga qara, yonga qarang. Menga qarang qizim. Qanaqa chiqqan edi? Oldinga chiqqan peshona do'y sog'alari, hozir ancha kirib qolganman. O'ziga ham bilinyapti? Bilinyapti. İç gelişler, iştahaları. İştahaları yaxşı, iç gelişler yani yaxşı. Ağzı iç qatarıdı. Kup sir kəsər bularıdı. Ağzı küçəyib, öncə kəsər bulmaya qaldı. Ağzı toq dəmi qışı bilən sir kəsər bularıdı. Şamallab çıxarmadı. Şamallab çıxarmadı. Ağzı qışı bilən yaxşı çıxdı. Doktor Jalilov davolanğan metodikası bo'yicha davolanib, juda ham yaxshi o'zgarishlarga, natijalarga erishgansizlar. Biz xursandmiz. Doktor Jalilovga qanday yaxshi tilaklaringiz bor? Doktor Jalilovga mana shuncha qancha uzoq davlatlardan keyin mana viloyatlardan kelib davolanyapti. Rahmat shunchalik farzandimizni shu darajaga sog'lom turmushga sog'igan uchun rahmat doktorga. Rahmat. Barvoz bersin. Rahmat, biz ham xursandmiz. Bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar, Muhabbatxon bemorimizga Allohdan shifo so'rashlarini tilab qolamiz. Yana ham tezroq tuzalib, tengdoshlar qatoriga yetib bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu birinchi qism, xudo xohlasa bundan yaxshi natijalar hali oldinda. Пожелайте хорошие желания в комментариях, чтобы наша пациентка Muhabbatxonim выздоровилась скорее. Alloh shifosini bersin, dabi ko'zlar aldeni. Rahmat.